Navoiyda o'tkazilgan maxsus tadbir davomida qimorxona faoliyatiga chek qo'yildi. Tungi soat 23:00 ga yaqin Navoiy shahridagi ko'p qavatli imoratlarning birida oshnalar qashqadaryolik mehmon sharafiga qimorbozlik tashkil etdi. Davlat xavfsizlik xizmati Navoiy viloyat boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi tezkor xodimlari tomonidan olib borilgan tungi nazorat tadbiri davomida mazkur qonunbuzarlik holati aniqlanib, qoidabuzarlar xatti-harakatiga chek qo'yildi. O'yin davrasiga tikilgan jami 6,54,000 so'm pul, 900 AQSh dollari shuningdek o'yin kartalari dalili ashyo sifatida xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Shuradagi nimadir qanaqa mo'sulami? Karta yozilgan. Karta yashiriladi. Karta aytib turadi-a bu. Mana bitta tuz nimasi bor. Qoidabuzarlarning ishi Navoiy shahar ma'muriy sudida muhokama qilindi. Shu shaharga kelgan shunolikka shubotigan to'lik keng kvartirani bo'ldik. Qo'yib ekan chaqirdik, ishni o'rgatgan chaqirdik. Dunyoni suv bossa o'rdakka ne g'am iborasi aynan bugungi pandemiya sharoitida loqaydlarcha bepisandlik bilan ish tutib, befarqlik ortidan balo keltiruvchi ayrim tepsa debranmas toifa vakillariga aytilgandek go'yo. Karantin davrida yig'ilishib o'tirib, karta o'ynab qo'ydik. Pushaymonman qilgan ishimdan. Qashqadaryolik 57 yoshni qarshi olgan mana bu fuqaro ham ayni karantin davrida o'z salomatligidan ko'ra ko'ngil xushlikni afzal bildi. Uyda qolib, o'zi va yaqinlari sog'lig'ini asrash o'rniga Navoiy viloyatiga mehmondorchilikka keldi. Qiziltepalik 2 nafar mezbonning mehri oqibati sabab mehmonning yuki yerda qolmadi. Ko'r-ko'rni qorong'uda topishi bor gap. Ularga navbahorlik hamda karmanalik hamtovoqlari ham qo'shildi. Ajinarlisi yoshlarni sog'lom hayotga boshlovchi kurash sporti mutaxassisi, boz ustiga Navoiy shahar kurash maktabi rahbari ham ushbu guruh a'zolaridan bo'lib chiqdi. Turli hududdan yig'ilgan qimorboz oshnalarga ma'muriy sudning yakuniy xulosasi quyidagicha bo'ldi. Ikkinchi suvkasi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 54-chi moddasi ikkinchi qismi 183-chi moddasi 194-chi moddasida ko'rsatilgan huquqlar sodir etgan deb topilsin. 54-chi moddasi ikkinchi qismiga esa 20 barobar jarima jazosi, 183-chi moddaga esa 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi, 94-chi moddaga esa 1 barobar jarima jazosi, 34-chi moddan qo'shib uzr kesil 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin.